IELTS listeningni turli tuman usullar orqali rivojlantirsak bo'ladi. Ulardan biri podkastlar eshitish hisoblanadi. Podkastlarni siz ko'chada, avtobus bekatida, metroda yoki biror narsani kutish jarayonida eshitishingiz mumkin. Va bu orqali siz listening darajangiz va dunyoqarashingizni rivojlantirasiz. Quyida siz mening sevimli podkast ilovamni topishingiz mumkin. Hurmatli IELTS imtihoniga tayyorlanuvchilar, vaqtingizdan unumli foydalaning. See you next time.